Hammaga salom. Bugun universitetimizning faol talabalari bilan podkast olamiz va bu podkast falsafa fani haqida bo'lib o'tadi. Botirova Sevinch, xorijiy til va adabiyoti, birinchi kurs talabasi, Universitet yoshlar ittifoqi kengash yetakchisi va rektor maslahatchisi qiyin vaziyatlardan mustaqil chiqishni yoqtiradi. Falsafa mani fikrimcha hamma uchun qiziqarli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Va birinchi beradigan savolim bu, kimlar kirgan bu fanga va kimlar kirmagan? Shaxsan men o'zim kirmaganman. Kirgansiz. Jahongirmi? Kirganman. Kirgansiz. Faqat men ekanman. Kirmagan. Demak, ko'pgina qiziq savollar bizga kerak bo'ladi falsafa fanini ochib berish uchun. Savollar qayerdan keladi? Nima deb o'ylaysiz? Printer bejizga turmagandir bu yoqda. To'g'ri. Printer orqali sirli savollarimiz kelib turadi va bu savollarni Men olib beraman. siz olib berasiz. Birinchi savol. O'qituvchi haqidagi birinchi taassurotingiz qanday? Aha. Demak, bu savolimiz Sadullayev Diyorbek, dasturiy injiniring, ikkinchi kurs talabasi, UMFC'ning tanqidiy fikrlash bo'yicha yetakchi talabalardan, lekin o'z sohasida mutaxassis bo'ladi. Sizda kirganlar uchun ekan. qanday bo'lgan birinchi taassurotingiz o'qituvchi haqida? O'qituvchi birinchi darsga kirganlariga qaysi fanda kirishlarini bilmaganman. Keyin sekin o'zlarini tanishtirishgan falsafa fani haqida. Sekin tanishib olishganmiz. Aliqulov Jahongir, pedagogika va psixologiya yo'nalishi ikkinchi kurs talabasi, tabiatan bosiq va kamgap. Majin opa? Bizning guruhda qiz bolalar ko'pligi uchun o'qituvchimiz bizga mana shu falsafa fani o'qituvchisi erkak kishi bo'lganligi uchun qanaqangidir bir ajratishlar nima deydi, qiz bola o'g'il bolani ajratish anaqasi bo'ladi deb o'ylaganmiz. Lekin unaqa narsa bo'lmagan bizda. Yaxshi taassurot bilan. Qilicheva Odina, pedagogika va psixologiya yo'nalishi ikkinchi kurs talabasi, tug'ma lider, yo'lboshchi, UMFC Qalqon jamoatchilik guruhi rahbari. O'qituvchi haqida gapiraman. Chunki o'qituvchi rostdan yaxshi o'qituvchi bo'lgan. Ko'p narsa tushuntirgan, lekin no'noqcha falsafa faniga qiziqmaganim uchun tushunmaganman. O'qituvchi haqida gapiradigan bo'lsam, o'qituvchi yaxshi o'qituvchi bo'lgan. Keyingi savolimiz nima bo'lishi mumkin? Keyingi savol. Bu fanga hali kirib ulgurmagan talaba uchun savol. Bu fandan nima kutyapsiz? Sizga ekan bu savol. Ekan Sevinch. Bu fandan Kirmagansiz. bu fan menga nima bera oladi va bu fandan olgan bilimlarimni qayerlarda, ya'ni hayotda qaysi jihatlarida ishlata olaman? Juda ham qiziq. Deyarli birinchi semestrimiz tugashi bilan men boshlaganman. Ikkinchi semestrga qo'yilgan chunki fanlarimiz, falsafa fani. Kim kiradi? Qanday o'qituvchi kiradi va o'qituvchi bizni qiziqtira oladimi? Shu fan, shu fikr bilan yuribman. Tushunarli. Aynan birinchi savoli bo'yicha bu fan qiziqmi, o'zi qanaqa fan degan savolga aynan bu falsafa fani barcha fanlardan oldin birinchi paydo bo'lgan fan hisoblanadi. Barcha fanlar falsafaning tarkibiga kirgan. Ya'ni aynan falsafa, ya'ni filosofiya termini o'zi filo, sevaman, sofiya donolik, donishmandlik haqidagi fan. Dastlabki faylasuflar, dastlabki donishmandlar barcha sohadagi bilimlarga ega bo'lgan odamlar donishmand, bilimli inson hisoblangan va barcha fanlar ham falsafaning tarkibiga kirgan. Ya'ni ma'lum bir muddat o'tgandan keyin sekin tarkibdan ajralib, alohida bir tarmoq fan sifatida falsafaning tarkibidan ajralib chiqqan. Endi buni fanning muhimlilik darajasi ham aynan donishmandlik bilan, tafakkur bilan, olam va odam bilan bog'liq, odamning yaralishi, insonning paydo bo'lishi bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar shu fanda yoritilganligi sababli ham bu fan barcha talabalarga juda qiziqarli fan. Endi aynan mana shu qiziqarli ekanligini ham bu o'qituvchining pedagogik mahoratiga bog'liq. Yuqori darajada agar shu talabalarni qiziqtira oladigan bo'lsa, albatta talabalarda bu fanga qiziqish paydo bo'ladi. U fanni o'zi nomini eshitgandan bu fanning qiziq ekanligini bir tasavvur paydo bo'ladi barchada. Navbatdagi savol, konspekt tuziladimi va tekshiriladimi? Konspekt. Tuziladimi, tekshiriladi? Konspekt tutiladi va tekshiriladi. Bu oraliq hamda yakuniy nazoratlarda kerak bo'ladi. Bu konspekt nimaga kerak? Har bitta talabani ma'ruza darslarida o'zlashtirib borgan bilimlarini qisqacha tarzda yozib borishi. Konspekt yo'qlar nima qiladi? Konspekt yo'qlar shu bilimiga yarasha qiynaladi oraliqda hamda yakuniy nazoratlarda. Men to'g'risini aytsam, so'z konspekt tutmaganman. Menga Sessiyada o'xshamas. qiynalmaganmi? Ora-orada. Yo'q, falsafa haqida ozgina tushuncham bo'lgan, o'shani ortib ketganman-da.
o'z 100%mi fikrlarim. umumanmi? Ha? 100%mi umuman tutmaganmiz. Misol uchun men umuman tutmaganman-da konspekt. Daftarim ham bo'lmagan. Bu fanni. Konspektsiz sessiyaga qiynalmaganmisiz? Sessiyagami? Yo'q, chunki sessiyaga kirolmaganman. Konspektim ham bo'lmagan. Qiynalmagansiz, lekin sessiyaga kirolmagansiz. Sessiyaga kirmagandan keyin qiynalmayman-da. Aynan mana shu joyda talabalar darsda konspekt tutishi kerakmi shu fandan yoki tutishi kerak emasmi degan bir o'rinli savol berishyapti, muhokama qilishyapti bu jarayonda. Konspekt o'zi nima uchun tutiladi degan savolga javob beradigan bo'lsak, albatta ma'ruza darslarda fan o'qituvchisi tomonidan aytilgan ma'lumotlarni, muhim ma'lumotlarni o'ziga qayd qilib borish va uyiga borganda o'sha fanga tayyorgarlik ko'rish, o'tilgan mavzularni o'qib tayyorlanishlari uchun albatta konspekt yozish kerak. Nima uchun kerak? Ya'ni konspekti bor yoki yo'qligiga baho qo'yilmaydi. Talabani o'sha fan yuzasidan tayyorgarligini mustahkamlash uchun konspekt kerak. Endi konspekt uchun baho qo'yiladimi yoki qo'yilmaydimi? Konspektning nima ahamiyati bor degan savolga albatta talabani daftarni, o'sha fandan daftarni tutishiga qarab, o'sha fanga bo'lgan munosabatini bilsa bo'ladi. Agar ko'ramiz ba'zi holatlarda talabalar juda o'sha fanni daftariga juda bir e'tibor berib, muhim joylarni alohida bir ranglar bilan, qizil, ko'k ranglar bilan alohida e'tibor bilan shu darslarni tayyorgarlik ko'rishadi. Demak, agar shunaqa holatda daftar tutilgan bo'lsa, o'qituvchida shunaqa tasavvur paydo bo'ladiki, demak, o'quvchini shu fanga bo'lgan munosabat yaxshi va shu fanga yaxshiroq tayyorgarlik ko'rgan degan bir fikr paydo bo'ladi o'qituvchilarda. Agar shu fanning daftari bo'lmasa, demak, u uyga borib shu fandan tayyorgarlik ko'rmagan. U fanni o'qimagan, tayyorlanmagan degan fikr paydo bo'ladi. O'sha uchun ham daftar yoki bor yo'qligi inobatga olinadi yoki daftar bor yo'qligi uchun baho qo'yilmaydi. Inobatga olinadi. Inobatga olinadi deganimni asosiy sababi ham demak, daftar tutgan bo'lsa va unga mehr bilan daftarga ma'lumotlarni kiritgan bo'lsa, demak, u shu fanga yaxshi tayyorgarlik ko'rgan degan bir xulosa paydo bo'lishiga olib keladi o'qituvchilarda. Demak, konspekt tutishingiz kerak. Demak, bu fikrlardan meni xulosam, demak, konspekt tutishim shart. Siz qilgan xatoni qilmaslik uchun. Oldin fanni ko'rishingiz kerak, chunki falsafa fani sizga yoqadimi, yo'qmi buni bilmayman. Chunki o'zimga yoqmagan falsafa fani, chunki qiziqish ham bo'lmagan. O'sha qiziqish bo'lmagan uchun ham konspekt tutmaganman. Yozmagansiz. Yozmaganman. Siz specialmasa, u Yo'q. o'zingizga bog'liq emas. Yo'q. Shuning uchundir balki. Menimcha shuning uchun. No, qiziqish yo'q bu fanga. Endi bilmadim siz qanaqa o'ylaysiz. No, lekin menimcha konspekt Keyingi tutishingiz kerak. semestrlarda falsafa bo'ladi deb o'ylaysizmi? Bizlar uchun yo'q bo'ldi endi. Sizda bu fikrlarni yozib bu yoki aniq konspekt yozmaydilar. Endi mana shu joyda shu yigitimizni falsafa bizga kerak emas, men fanga qiziqmadim degan savoliga, ya'ni berayotgan javobiga albatta u fanni qiziq ekanligini bilish uchun oldin u fanning ichiga kirish kerak. U fanni oldin kirib ichidagi ma'lumotlarni o'qish kerak. U fan bilan tanishish kerak. O'qib, tanishib, ma'lumotlar bilan qiziqib, u ma'lumotlarni egallagandan keyin u fan qanaqa fan ekanligi haqida unda tushuncha paydo bo'ladi. Tushuncha paydo bo'lgandan keyin demak qiziqish ham sekin-sekin o'z navbatida paydo bo'lishiga olib keladi. Ya, o'zi siz spesiyingiz nima? Filologiya Bilmadim, no, balkim sizga kerak bo'lishi mumkin. kerak deb o'ylayman. Falsafa fani nafaqat spes bo'lgan fanlarda biz o'qiyotgan yo'nalishimizda kerak, balki har bitta insonni shaxsiy hayotida ham, hayot tajribalarini oshirib borishda ham kerak bo'ladi. Endi sizga kerak bo'ladi, menga emas. Albatta mana shu joyda bu fan kerak, hamma uchun kerak. Sabab hozirgi kunda oliy ta'lim muassasalarida barcha mutaxassisliklar uchun majburiy fan blogi sifatida kiritilgan falsafa fani aynan fikrlash, tafakkur, dunyoqarash, mantiqiy xulosa chiqarish kabi xususiyatlarni, qobiliyatlarni shakllantirish uchun bu fan juda ham dolzarb hisoblanadi. Demak, bilib oldikki, oramizda negativ. Shunaqa o'ylaganim uchun ham, balkim qiziqmaganman. Chunki bu gaplaringizni o'qituvchi ham aytgan menga. Demak, falsafa Demak, sizda hech qanaqa qiziqish, Yo'q. o'qituvchi tomonidan ham qiziqtirish. Yo'q, o'qituvchi endi qiziqtirishga harakat qilgan, qiziqmagandan keyin eshitmaganman ham. O'zida bo'lmaganda. Yo'q. Chunki falsafa fani men o'ylashimcha odamni zeriktiradi va charchatadi. Shunaqa o'ylayman. Aynan mana shu joyda zeriktiradi va charchatadi falsafa fani deb o'z javobini bildiryapti talabamiz. Bu fan aynan yuqorida aytganimdek tafakkur, dunyoqarash bilan, fikrlash bilan bog'liq bo'lgan fan, dunyoqarashni kengaytiradigan fan. Aynan bu fanni o'qiyotganda bu fan bilan bog'liq bo'lgan terminlar o'rganish jarayonida u
o'zini miyasidagi neyronlarga ortiqcha bosim yuklaydi. Ya'ni u miyadagi neyronlar tafakkur, fikrlash jarayonlari bilan band bo'ladi va bu jarayon albatta miyaga ortiqcha bosim orqali uni yaxshiroq ishlashga undaydi. Mehnat qilishga undaydi. Va hozirgi yoshlarimizda aynan miyasini ishlatish jarayonida ayrim sekinlik, ya'ni sekinlik bilan harakat qilish jarayonlari mavjudligi, nima deymiz o'zimizning tilda dangasalik, loqaydlik, ishoqmaslik borligi mana shu fanga qiziqishi yo'qligi, ya'ni o'rganishga harakatning yo'qolishiga olib kelyapti. Keyingi savol nima bo'lishi mumkin? Kim taxmin qiladi? Man o'qiy. Bu fandan uyga vazifalar qanday ko'rinishda bo'ladi va tekshiriladi? Sizlar uchun. Siz Savollar savol. siz kirmagansiz. Yo'q, kirgan. Kirmagan ham uyga vazifa ham qilmagansiz, a? Yo'q. Uyga vazifa endi slayd bo'lardi. Yo'q, sizlarga slaydni o'sha darsda gapirib berganman 1-2 marta. Chunki baho olishim kerak edi sessiyaga kirish uchun. O'shanda majburan gapirib berganman. O'zimni xohishim bilan emas ham. Tabriknomasiz ko'p. Kirolmadim. Endi kirolmaganim balim yetmagani uchun emas, qizilga tushganim uchun. Yo'q, qizilga tushganman fandan. Ya'ni 25% o'tib ketgan. Chunki aytganimdek 25% o'tib ketdi. chunki aytganimdek 3-para edi. Kirmaganman darsiga. Yoki kirgan bo'lsam, kechroq qilib kirardim. O'qituvchi misol 10 minutda o'tib ketsa, em qo'yardi bizga-da. Men ko'pincha 15-20 minutda kirardim darsda kechga. O'qituvchilar qachon yo'qlama qilishi kerak? Dars oxiridami yo o'rtasida yoki boshida? O'qituvchilar Kechikib keldim dedi. menimcha 10 minut shu yaxshi, menimcha 10 minutgacha. Chunki har xil vaziyat bo'lib qolishi mumkin 10 minut ichida. No darsni oxirida qilgan, menimcha 3-parada bo'lgan darsiz. 3-parada. 3-parada kechib kelganmisiz? Yoqmagani uchun, yoqmagani uchun. Bitta turgan. Balkim shu fanni sizga 3-para qo'yilganligi ham qanaqangidir qiziqishingizni uyg'ota olmagan bo'lishi ham Balkim, mumkin. ha. Sabab Balkim bo'lishi ham shunday. mumkin-da. Chunki 2 paradan o'sha zerikib o'tsangiz 3-para yoqmay qoladi. Menimcha ustozning ma'ruzalar ertak bo'lib eshitilganda bunga. Sizlarda qanaqa bo'lgan? Vazifalar qanaqa tekshirilgan? Vazifalar qanaqa berilgan? Topshiriqlar berardilar. Shu ma'ruzadan o'tganimizdan keyin o'zimiz seminarda gapirib berardik. O'shanda slayd qilib, shu slayddan tushunganlarimizni aytib berardik ustozga. Endi как будто ustozga o'rniga dars o'tib bergandek bo'lardik talabalarga. Dars o'tish ko'nikmasini rivojlantirish. O'shanda shakllanib borganda falsafa darsida. Qiziqarli. Bizning yo'nalishimiz pedagogika psixologiya bo'lgani uchun biza yosh pedagoglar bo'lib chiqishimiz kerak bo'lganligi uchun bizada hozirdan ko'nikma shakllantirish bo'lganda asosiy maqsad. Shu bo'lganligi uchun har bitta ma'ruza darslarida ham, seminar darslarida ham bizning o'zimiz shaxsiy tayyorlanib kelganmiz. Slaydlar qilib, Qanaqa tayyorlanasiz unga? slayd qilamiz, prezentatsiyalar, tarqatma materiallari ili psixologik metodlar orqali o'sha auditoriyada o'tirgan har bitta talabani, o'quvchini zeriktirib qo'ymaslik. Endi so'rayotganim chunki bilmaganman-da bu narsalarni. Bizda psixologik treninglar bo'ladi. Shu vazifalarni bajarish uchun necha soat vaqt ketgan? Bir kunda. Men ko'p vaqt sarflamaganman, shu 20 minutchalik. 20 minutcha. Shunchalik osonmi? Oson emas, lekin ChatGPT bilan oson. bitta darsda misol talabani o'ziga jalb qilish uchun turli xil metodlar, keyin bitta slayd yarashga masalan harakat qilsa yetadi. Endi kursdoshlar ham ko'p qiz bola bo'lgani uchun yordam so'rab turganmiz-da. Shu uchun 20 minut yetgan. Zo'r. Kursdosh qizlar bizga, sizga emas. Lekin Aynan mana shu jarayonda topshiriqlar qanaqa shaklda berilgan deb so'rashyapti va muhokama qilishyaptiki, bu fandan tayyorlanish uchun qancha vaqt ketadi degan savolga ular yarim soat, 20 daqiqa atrofida vaqt ketadi degan javobni berishyapti. Albatta, falsafadan topshiriqlar asosan boya aytgandek, faylasuflarni, olimlarni, mutafakkirlarni g'oyalari, nazariyalarini o'qib tahlil qilib kelish kerak bo'ladi va albatta o'qituvchi mana shu talabalardan o'qib tayyorlanib kelgan narsalarni og'zaki shaklda ulardan so'rab va ularni tafakkurida, dunyoqarashida qanchalik bir ma'lumot shakllanganligini tahlil qilgan holatda baholaydi. Endi bir o'rinli savol ham paydo bo'ladi. Buncha olimlarni, buncha faylasuflarni qarashlarini, nazariyalarini, konsepsiyalarini o'rganish uchun 20 daqiqa yoki yarim soat bu juda ham oz. Albatta, bularni o'qish uchun kamida bir kunda 2 soat yoki 3 soat vaqt davomida mana shu bitta berilgan topshiriqni kamida 2 yoki 3 soat tayyorgarlik ko'rish kerak.
agar o'z ustimda ishlayman, o'zimni rivojlantiraman, shaxsiy rivojlantiraman, tafakkurimni, bilimlarimni, dunyoqarashimni kengaytiraman degan agar talaba yoshlar bo'ladigan bo'lsa, men ularga aytaman, 2 soat emas, 4 soat aynan shu fan bilan shug'ullansa, ularda bilimlar har doimgidanda va atrofdagi qolgan tengdoshlarga nisbatan ko'payishiga, ko'proq bilim olishiga olib keladi. Yana kuzatamiz jarayonni. 20. Qaranglar, savol. Dasturiy injiniringga o'qiydigan talabalar masalan, hammasi o'g'il bola bo'ladi. Kimdan yordam so'rashadi? Kimdan yordam so'ragansiz? Hech kim. Hech kimdan yordam so'ramadim. Shuning uchun shu darajaga yetgan. Shuning uchun ham sessiyaga kirmaganman. Endi yordam so'ramaganman, lekin kimdir qilgan slaydni olib, familiyasini o'zgartirib, o'zim familiyamni qo'shib qo'yardim. Aniq krisalik. Menga bunaqa narsalarni o'rgatmang. Men yaxshi o'quvchi bo'lishni xohlayman. Keyingi savol. Qisqa. Rinopaga beraylik. Sessiya qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Sessiyadagi eng qiyin vazifa qanday bo'lgan? Yana bu savol meni uchun emas. Sizlar uchun. Men uchun emas deb, lekin Endi bizlar uchun. faylasuf Chunki ekan. yo endi faylasuflikda emas, chunki xabarim yo'qda hech narsadan. Sessiya haqida. Siz fanlarga kirmaganligingiz asosiy sababi Fanlarga emas, faqat shu fanga kirmaganman. shu fanga kirmaganligingiz kirmaganman. hamda qiziqishingiz bo'lmaganligi uchun Ha. savolga javob bermoqchimisiz? Javob berish, yo savol nima haqida o'zi? Savol misol sessiya haqida bu yerda. Men sessiyaga kirmaganim uchun sessiyani nima haqidaligiga bilmayman. Chunki bu fandan sessiyaga kirmadim, nima savol tushdi, qanaqa o'tdi, so'z xabarim yo'q. Endi balkim sizlar kirgan bo'lsanglar, sizlardan eshitsam. Menga qiziq. O'qituvchilar sessiyada qiynadimi va sizlar kutgan, sizlar tayyorlangan mavzulardan savollar tushdimi? Aslini olib qaraganda, falsafa fanidan savollar tushganda qiynalmaslik bu insonning o'ziga bog'liq. So, savollar keladi, o'zingizning hayotingizdan kelgan voqealardan shuni yozib bersangiz, o'sha varoqda bo'ladi-da. Fikrlaringizni. O'zingizning fikringizmi yo Fikrlaringizni. kursdosh qizlaringizning fikrini? Yo'q, o'zimizning fikrimizni. Endi Deganingiz o'qish shart emas demoqchimisiz? o'qish shart, o'zingizda tushuncha bo'lishi kerak-da o'sha haqida. O'zingizda tushuncha bo'lsa, o'zingizdan qo'shib keta olasiz. Sessiyada o'qituvchilar yordam berganmi? Bal yetmay qolganda. Yo'q, Yordam berishmagan. yordam berishmaydi. Ya menimcha berishadi. Chunki eshitganman-da. Qanaqa eshitgan, misol uchun o'zimni kursdosh o'rtoqlarim ko'psi aytgan, misol o'zi vaqt oz qoladi sessiyaga. 2-3 ta savol misol qolib ketgan bo'lsa, o'qituvchilar o'zi yordam berdi deb aytganlarni eshitganman. Chunki ularga ham qiziq emasda. Yiqilib qolsa, Talabani ushlab o'tirishdan. yiqitishlarga kerak emas menimcha. Bizda O'shanga yordam beradi deb bo'lmagan. o'ylayman. Chunki yozma olingan anaqada oralig'ida ham yakunida ham hech qanaqa yordam bera olmaydi o'qituvchi ham, boshqa kishi ham. Demak, sessiyalar yozma tarzda. Yozma tarzda bo'lgan. Sizlarda o'qituvchi ismi kim edi? Kim kirgan? Aynan imtihon qanaqa shaklda bo'lyapti? Imtihon falsafadan yozma va test ko'rinishida imtihonlar bo'lib o'tadi. Aynan og'zaki shakldan istisno tariqasida yozma shaklda ko'proq tarzda o'tkaziladi. Buning asosiy sababi ham talabalar o'zlari egallagan bilimlarni, nazariyalarni barchasini o'sha qog'ozga yozgan shaklda taqdim qilishadi. Bir naqli bor. Jangda oson bo'lishi uchun mashqni kuchliroq qilish kerak. Ya'ni qanchalik mashqda qiyin bo'lsa, jangda oson bo'ladi deganday, agar o'sha bilim olish jarayonida darslar davomida talabalar qiynalib, ko'proq harakat qilib, ko'proq mehnat qilib, ko'proq bilim olishsa, albatta jangda, ya'ni imtihon jarayonlarida hech qanday qiyinchilik yoki muammoga duch kelmaydi. O'qituvchini talabaga berayotgan yordami to'g'ri ma'lumotlar berish, chiroyli dars o'tish va kerakli adabiyotlar bilan talabalarni tanishtirib, ularga o'sha materiallarni, adabiyotlarni yetkazib berishda o'qituvchilarni talabalarga beradigan eng katta yordam hisoblanadi. Va mana shu ma'lumotlarni olgandan keyin albatta talabalar imtihonga tayyorgarlik ko'rishadi. Ikkinchi masala bu talabalarni o'zini tayyorgarlik ko'rishiga qoladi. Agar talabalar yaxshi tayyorgarlik ko'rsa, albatta imtihonlardan yaxshi natija bilan o'tishlariga yordam beradi. Kuzatamiz. Yarashib sarvardamiz. Sarvar ekan bilmadim, lekin Zulqimor opa yaxshi ekan unda yordam bergan bo'lsa. Nima deb o'ylaysizlar? Qanaqa savol tushadi? Bilmadim. Lekin qiziqarli savol bo'lishi mumkin. O'qituvchi yaxshi baho qo'yib berish uchun pul so'ragan holatlari bo'lgan. Dolzarb savol. Bugungi kundagi talabalarni qiynaydigan savollardan biri. Bizning universitetimizda bormi shunaqa o'qituvchilar? Menga qiziq, balkim u o'qituvchi menga kirib qolar. Qancha berish kerak? Nima bo'lgan? Qanaqa holatda bo'lgan? Menimcha unaqa o'qituvchi yo'q. Fanlar davomida uchratmaganman unaqa o'qituvchi. Lekin bitta shunaqa o'qituvchi bo'lgani ham yaxshi. Nega? Universitetda.
Siz uchun. Qiyin fanlardan. Ha, chunki qiynalib o'tirmaysiz, pul berib o'tib ketasiz, oson. Ayniqsa o'zizga qiziqmagan fanlar uchun. Lekin Falsafaga fanlar o'xshagan. uchunchi? Space fanlar uchun yo'q. Menga kerak emas, misol uchun. Space fanni o'zim kuchim bilan o'tganim yaxshi. Masalan, men qiynaldim, men space fandim. Qiynaldim, o'tolmayapman, meni o'qituvchim qiynavyapti, pul so'radi. Nima qilaman? Men berishni xohlamayman. Unda tayyorlaring. Mana shu joyda juda bir ajoyib bir bahsni ko'ryapman. O'qituvchilar pul oladimi? Pul berish kerakmi? Kimga qanday munosabatda bo'lish kerak degan masala haqida gaplashyaptilar va o'zlari hozir o'qish uchun shartnoma to'lovlar, ya'ni kontrakt summalarini to'layaptilar. Va mana shu talabalar hozir pul berishyapti-yu o'qish uchun. Ya'ni ortiqcha to'lov haqida hech qanday muammo yoki hech qanday gap yo'q bu yerda. O'zlari kontrakt asosida, shartnoma asosida talabalar tahsil olishyapti va o'qish uchun universitetga pul berilyapti va aynan universitet mana shu summani o'qituvchilarga oylik maosh sifatida berayotganligini, o'qituvchilar esa mana shu oylik maosh evaziga talabalarga dars berish jarayonini kuzatishimiz mumkin. Oddiy hol. To'g'ri odamdan so'radim. Bilan O'qituvchi bilan kelishing deydi. Kelishsam shu, baribir pulga borib taqaladik. Pulga borib taqaladiganim. Xo'p, javob. Ya bizni universitetimizda bunaqa o'qituvchi Bunaqa yo'q. narsani kuzatmaganmiz. Agar bizni universitet haqida gapirsak, ha, rostdan bizni universitetda yo'q unaqa pul oladigan odam. Pul so'raydigan. Yaxshi. Boshqa universitetdan bilmadim, lekin uni UMF universitetida yo'q. UMFC eng zo'ri. Eslab qoling. Sevinch, nima deb o'ylaysiz? Hozirgacha bo'lgan savollardan sizda mana shu fan haqida qanaqangidir savollar tug'ildimi yoki fanga bo'lgan Qiziqishingiz qiziqish uyg'ondimi? Qiziqishim ortdi. O'zi nima deb o'ylaysiz? Bu fan kerak ekanmi bizga? Kerak. Nima uchun? Qaysi yo'nalishlarda kerak? Nima uchun? Qarang. Hozir tepada aytib o'tganimdek, hayot uchun qaysi jihatida foydalanishimiz kerak degan fikrim bor edi, lekin Diyor meni negativga boshlab ketdi. Keyin sizlar yo to'g'ri yo'lga tushib oling dedingiz. Pozitiv tomondan. Pozitivda, demak o'rtada o'tiribman. Men bu fan tezroq kelishi va tezroq boshlanishini, o'qituvchim bilan qanday sarguzashtlar bo'ladi, buni O'ta zerikarli sarguzashtlar. meni unaqa qilib zeriktirmang. Unaqa qilib fandan aytmang. Endi zerikish nimada? Menda shunaqa. Endi bilmadim siz qanaqa tushunasiz, qanaqa nima qilyapsiz. Qiziqish bilan o'tirasiz darsda. Balkim menda qiziqish bilan o'tirmaganim uchun ham zerikadi deb o'ylaganman. Endi bularni bilmadim, qanaqa qiziqish bilan darsda o'tirgan. Endi men ham qiziqish bilan o'tirardim, agar guruhimda 13 ta qiz bola bo'lganda. Voy. Oo! Yomon qildingiz. Zo'r joy. Filologiya fakultetiga chaqiraman sizni. Hamma qizlar bilan o'tirasiz. Hamma fanga qiziqib o'tirar ekansiz keyin. Hammasi 5. Qiziqish ham shu guruhda qiz bola bo'lmagandan. Shu zerikarli. Qiziqish uyg'onmagan. 7 ta o'g'il bola bilan o'tiribsiz, uni ustiga kerak emas fan. Hayotga qiziqishi bo'lgandek. Xo'p. Znash Diyori bu fanga qiziqish bo'lmasligini, guruhda qiz bola yo'qligidan bilsak bo'lar ekan. Endi qanaqa, misol uchun fan qiziqmas, hatto fan qiziq bo'lmagandan keyin qizlar bilan qiziqib o'tirish kerak-ku darsda. Qiz ham bo'lmagandan keyin, dars ham bo'lmagandan keyin umuman zerikarli. Yaxshi, yaxshi. Sizga yana qaytib shu fan o'tilganda, qiz kursdoshlar kelganda o'tarmidingiz? Qiziqib o'tirarmidingiz? Qiziqib o'tirarmidingiz? Qiziqib o'tirardim, dars uchun emas, qizlar uchun. Oh, Agar bu fan boshqa yerdan o'tirganda ham ancha qiziqish bo'lmasdi. Chunki sizlarning aytgan gaplaringiz bilan ham baribir qiziqish uyg'ota olmadinglar fanda, falsafaga. Aynan mana shu joyda agar meni guruhimda qizlar bo'lganda balki qiziqardim qizlarga degan javoblariga. Buni asosiy sababi bir guruhda qizlar va yigitlar bo'ladigan bo'lsa, agar o'qituvchi o'g'il bolalardan turib so'raganda, agar o'g'il bolalar tayyor bo'lmaganda, balkim qizlarni oldida uyalib ham o'qirdi yoki teskarisi. Agar qizlardan mavzularni so'rasangiz, uyalganidan ham o'g'il bolalarning oldida shu fanni o'qirdi. Ya'ni men nima demoqchiman? Aynan guruhlarni shakllantirish jarayonlarida gender tengligini bo'lgani albatta maqsadga muvofiq bu jarayonda. Ya'ni qizlarni o'qishga va yigitlarni o'qishga majbur qiladi, bir-biridan uyalgan holatda ham. kelishni boshladi.
fan maqsadi aynan siz uchun bo'lgan savol. Fanning Fanning maqsadi nima? Bu fanni boshqa fanlar bilan bog'liqlik tomoni bormi? Kirganlar uchun. Bog'liqlik tomoni boshqa fan bilan. Mhm. fanning maqsadi menimcha bu o'sha talabalarning fikr doirasini kengaytirish, keyin Vaqtini olish. Mm. yo Hozir. Fan necha marta o'tiladi haftasida? Haftasida 2 marta o'tilgan bizga. Mhm. shu dushanba payshanba kuni o'tganmizda menimcha. Demak, ikki para va bu ikki para uchun necha soat vaqt o'tkazgansizlar? 80 kilo. Hamma para 80 kilo. Tayyorlanishga, tayyorlanishgami? Bilmadim. Men o'tkazmaganman unaqa vaqt. O'tkazish niyatingiz bo'lmagan Yo'q. o'sha paytda. Xo'p, Aynan fanni maqsadi haqida muhokama qilishyapti. Fanimizning maqsadi albatta barcha yo'nalishlarga o'tiladigan fan sifatida majburiy fanlar blokida turganligi uchun ham fanimizning asosiy maqsadi yoshlarning tafakkurini, dunyoqarashini kengaytirish va ularda keng bilimlarni paydo qilish va jamiyat ichida o'z kasbini, faoliyatlarini davom ettirish jarayonlarida keng bilimlar bilan, keng dunyoqarashlar bilan, ma'lumotlar bilan o'z faoliyatini davom ettirish bu fanning asosiy maqsadi hisoblanadi. Nimaga desanglar, aynan kimlardir bir o'tirib suhbat qilganda, shu 5 daqiqalik suhbat o'sha sizni suhbatdoshingiz oldidagi fikrlaringiz, qarashlaringiz qanchalik keng yoki teskarisi tor ekanligini ko'rsatib beradi. Aynan bu fanni o'qish jarayonida ko'plab bilimlarni, ko'plab olimlar nazariyasini, qarashlarini egallashga muvofiq bo'ladi va bu bilimlar sizni bilim darajangizni, dunyoqarashingizni belgilab beradi. Shuning uchun ham aynan u xoh texnika sohasi bo'lsin, xoh IT sohasi bo'lsin, xoh pedagogika, xoh filologiya sohasi bo'lsin, xoh iqtisodiyot yoki moliya yo'nalishlari bo'lsin, albatta bu fan barcha yo'nalish talabalar uchun asosiysi uni dunyoqarashini, tafakkurini kengaytiradi va mantiqiy fikrlash qobiliyatlarini shakllantirishga olib yordam beradi. Ko'plab bilimlarga ega bo'ladi bu fanni o'qish jarayonida yoshlar. psixologiya bilan falsafaning bog'liqlik tarafi bormi? Nafaqat psixologiya fani bilan, balki umumiy pedagogika fanlari bilan chambarchas bog'liq hisoblanadi. Nima uchun? Chunki har bitta bola o'sha boshlang'ich ta'lim jarayonida, maktab jarayonida ham, oliy o'quv yurtlarida ham, oliy bilim yurtlarida ham bu pedagogik bilimlarni o'zlashtirish mobaynida falsafiy, ya'ni dunyoviy bilimlarni ham, dunyoqarashini kengaytirishda, atrofdagi insonlarga bo'lgan hurmatini oshirishda, ular bilan qanaqa muloqotda bo'lishda, o'z o'rnini topishda ham kerak bo'ladi. Demak, o'z-o'zidan shu narsa kelib chiqadiki, pedagogika, umumiy psixologiya, umumiy pedagogika fanlari bilan o'z-o'zidan aloqadorlik kelib chiqadi. Yaxshi. O'sha dunyoda misol fanlarni vujudga kelishida birinchi o'zi falsafa fani vujudga kelganda, keyin fanlar tarmoqlanib ketganda, o'sha filosoflar ham, o'sha birinchi o'qituvchilar o'shalar bo'ladi, filosoflar. O'zi falsafa fanining ma'nosi nima? Siz javob bering. Falsafaning ma'nosi filos fan, sofiya, donolik, ya'ni donolikka yetaklovchi fan degan ma'noni anglatadi. Shundan ko'rinib turibdiki, har bitta insonni donolik yo'liga yetaklovchi fan tushunchasida ko'nikma berishi shakllantirib boradi. Yani haqiqatan ham donolikka, to'g'ri fikrlashga, to'g'ri qarashga yo'naltiradigan fan falsafa fani hisoblanadi. Diyor, nima deysiz shu fikrlarga? Bilmadim. Menda O'qiganingizda dono bo'lib ketardingiz. balkim. Balki. Navbatdagi savol. Sizga shu fandan dars o'tgan ustoz boshqalarga ham kirishni xohlaysizmi? Aynan bizning ustoz boshqalarga ham kirishni. Aynan. Menga qiziq ekan. Sizga kirgan ustoz menga kirishini xohlaysizmi? Ya'ni meni qiziqtira oladimi? Ha, agar bizning ustoz bo'lganda qiziqtira olardi. Qanday qilib? Qanday qiziqtirganlar? Sizni Chunki qiziqtira olmaganlar? yo'q, endi o'zimga bog'liq bu narsa. Boshqalar agar tushunishni xohlasa yaxshi tushunadi. Chunki o'qituvchi falsafa haqida ko'p narsani biladigan o'qituvchi edi. Chunki Ustozga qiziqamiz. ancha bilimli. Ustozni endi hurmat qilganman, u fanga uncha qiziqish bo'lmagan. Ha, tushunadi. Hurmat qilish, qiziqish. Ajin Boshqa. aka, siz o'qituvchingiz menga kirishni xohlarmidingiz? Meni fikrim, xohlardim, chunki bizaga Garashov Sarvar ustoz gumanitar fanlar kafedrasi o'qituvchisi kirganlar. Bizada qiz bolalar ko'p
bo'lganligi sababli ham ko'p bo'lishiga qaramasdan bizani hammamizni qiziqtira olganlar fanga. Qanaqa Sizlarni ham qiziqtira oladilar deb o'ylayman. O'zlarini bilimlari orqali chuqur bilimga ega bo'lganliklari, fanlarni mutaxassisi, yetuk mutaxassis bo'lganliklari uchun ham bizani qiziqtira olganlar deb o'ylayman. har xil metod, Har xil metodiklar, treninglar o'tkazganlik. Ma'ruzalarda asosan shu hayotiy voqealar, shu narsalar haqida so'zlab berardilar. Keyin talabani o'zi ham qiziqib tinglardi-da ustozlar. Ertaga o'zini hayotida ham shu voqeada duch kelib qolganda qiynalib qolmaydi. qolmasligi uchun. Yaxshi. Qiziq. Menga qanaqa o'qituvchi tusharkan? Taxmin qilib ko'rdingizmi qanaqa o'qituvchi? O'qituvchi tasavvur qilib ko'rdingizmi? Yo'q, halicha. Navbatdagi Savolimiz savol. keldi. Fanning bahosi diplomga tushadimi? Savol menga ham qiziq. Fanning bahosi diplomga tushadimi? Fanning bahosi diplomga tushadimi? Mani fikrimcha tushsa kerak. Kerak. Chunki Meni ham fanda- fikrimcha tushadi diplomga, chunki bu fan bejizga qo'yilmagan. Bu fanni o'qish uchun ham bizani bir semestr vaqtimiz ketyapti. Haftada 2 kun qo'yilgan bo'lsa, dars jarayoni fan bejizga bizani vaqtimizni o'tkazish uchun yoki nima deydi, bo'shliq hosil bo'lish uchun bizani miyamizda, ongimizda bekordan bekorga qo'yilmagan. Значит, bu narsa kerak, bu fan haqida o'zlashtirgan bilimlarimiz bizga kerak hamda bizani kelajak hayotimizda ham diplomimizga ham qo'yiladi bular. diplomga qo'yilmagan taqdirda ham ertaga o'z falsafa haqida fikrlaringiz bo'lsa, menimcha hayotda ham qiynalmasangiz kerak. Aynan mana shu joyda falsafadan o'tilgan darslarning bahosi diplomga qo'yiladimi? Albatta. Nafaqat falsafadan, barcha fanlardan oliy ta'limda o'tiladigan darslar, fanlar hammasi bahosi to'g'ridan-to'g'ri diplomga tushadi. Xuddi shunday falsafada ham baholar diplomga tushadi. Menga bitta savol tug'ildi hozir. Darsga kech qolganlarga qanday jazo qo'llangan? Diyor sizga bu. Jazo, MB jazo bo'lgan. MB jazo. Ya'ni 10 minut o'tib ketsa, o'sha MB qo'yilgan bizga. Ana shu jazo. Chunki bu yaxshi jazo. Boshqacha jazo tez unutiladi, lekin MB qolib ketadi, chunki bitta MB qo'yilgandan keyin uni qaytarib olib bo'lmaydi. MBlaringizni atrobotga qilish uchun o'sha fan o'qituvchisiga murojaat qilganmisiz? Yo'q. Shunaqa narsani so'rashyapti, darsga kech qolganlarga qanaqa jazo qo'llaniladi? Albatta, men o'zimning shaxsiy tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsam, albatta birinchi darsda men ogohlantiraman barcha talabalarni vaqtida kelishiga. Albatta, o'zimdan keyin kirganlar yoki kechikib kirganlarni darsga kirgizmaslikka harakat qilaman. Va bu asosiy, nima uchun buni asosiy sababi desanglar, albatta bu talabalarni intizomni shakllantirishga olib keladi. Intizom, tartib bo'lgan joyda ta'lim sifati yaxshi bo'ladi. Tasavvur qiling, o'qituvchi dars o'tyapti, ma'ruza o'tyapti va aynan ma'ruza qilib turgan jarayonda kimdir eshikni ochib, kimdir kirib keladigan bo'lsa, albatta bu o'qituvchini ma'ruzasini buzilishiga va turli xil jarayonlarga sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni eng asosiysi mana shu fikrlar chalg'ishiga, darsning bo'linishiga, fikrlarning bo'linishiga olib keladi. Va menda asosiy bir metodlarimdan biri dars boshida xuddi mana shu talabalarimiz aytayotgandek, darsni boshida yo'qlama qilaman va yo'qlamadagi o'sha MBlar orqali ularni keyingi faoliyatini baholash tartiblari xuddi shu jarayon orqali amalga oshadi. Va bu eng to'g'ri tanlov, eng to'g'ri jazo ham shu deb o'ylayman. Kirgizmaslik, ya'ni o'qituvchidan keyin talabalarni, ya'ni ma'ruza jarayoni boshlangandan keyin kirib kelish jarayoni darsni buzilishiga olib keladi. Eng yaxshi variantlardan biri darslarga kirgizmaslik talabalarni. Chunki 4-kursgacha yopib olaman deb o'ylayman. MBlaringizni atrobotga qilish uchun fan o'qituvchisiga murojaat qilmaganmisiz? Qilmaganman. Chunki qiziqish bo'lmagan. Nimaga qiziqish bo'lmagan? Chunki 4-kursgacha bu fandan o'ta olaman deb o'ylayman. Ustoz aytganlarmi? Yordam beraman atrofdagilaringizga. Ha, aytgan yordam bergan. Demak, Yordam beraman kelsang deb aytgan. Biz juda ko'p Yana gapirib bitta- bordik. Bizda savol keldi. Va Yana bitta tentas javob bo'ldi. berdi. Keyingi savol. Oxirgi savol. Bu fanni almashtirish imkoni bo'lganda qaysi fan tanlagan bo'lar edingiz? Aynan Diyor uchun ekanda. Ha, mana shu. Qaysi fan tanlagan bo'lardingiz? Menda ikkita variant bor. Ya'ni birinchisi bu fanni o'rniga, misol boshqa odam dam oladigan nimadir bilan shug'ullanadigan fan bo'lsa qo'ygan yaxshi. Chunki bu fan boya aytganimdek, rostdan odamni charchatadigan fan. Chunki dasturlash ancha qiyin narsa. Mana spesifik dasturlash bo'lgandan keyin dasturlashga bor e'tiboringizni berib, o'sha miyangiz charchagan payti, yana 3-parra bu fan menimcha ortiqchada, shunga almashtirish
bu ancha yaxshi. Qaysi fan Almashtirgan siz uchun bo'lganda qiziqarli и maroqli bo'ladi. Ona tilimi, she'r, aytish, yo'q. qo'shiq. Qaysi fan? Tezkor bo'lsa kerak. Misol uchun almashtirish kerak bo'lganda shu dasturlashga almashtirgan bo'lardim. Yoki chunki bitta tushunib qiziqib dasturlashga kirdingizmi, misol birinchi, ikkinchi para, o'sha e'tiboringizni 3-parada falsafaga burmasligingiz kerak. 3 para ham dasturlashni shug'ullanish kerak menimcha. Shunaqa deb o'ylayman. Almashtirish kerak deb o'ylayman men. Demak, sizga o'sha spesingiz bo'yicha fan Spesim bo'yicha qo'yib berishni berishni so'rardim bu fan o'rniga. Bizaga keladigan bo'lsa, meni o'zimning fikrim, agar fan o'zi qo'yilishi kerak bo'lganda, yana shu fan qo'yib berishlarini so'ragan bo'lardim. Agar Diyordek qiziqmaydiganlar bo'lsa, 3 para falsafada qanday o'tira oladi ular? Yo'q, 3 para falsafa fani qo'yilmaydi. Diyor aytib o'tganlaridek yoki bizga qo'yilgandek 1-para, 2-paraga yoki 3-paraga qo'yiladi. Bu mutaxassisligiga qarab, yo'nalishga qarab qo'yiladi. Endi bularda 3-paraga qo'yilganligi uchun ham qiziqishlarni qilib bo'lmagandir. Lekin bizda qiziqish bo'lgan, o'sha yana o'zlashtira olmagan bilimlarimizni o'zlashtirishni xohlardik. Bu meni fikrim. Ancha qiziqtirib qo'ydinglar. Fikringiz Kitob kimniki? muhim, chunki Siznikimi? men yozganman bu kitobni, maqtab o'tib ketding. Albatta hazil. Balkim sizlarning gaplaringizdan keyin o'qib chiqarman mana shu kitobni. Balki bu podkastdan keyin sizga falsafa qiziq bo'lib qoladimi deb umid Qanaqadir qilib qiziqishlar qolyapmiz. Kitob sizga sovg'a qilamiz. Aynan bular oxirgi aytgan gapidan keyin qiziqish bor. Balki o'qib chiqarman. O'qib chiqarsiz. Balki. Balkim. O'qib chiqishingizni tavsiya qilaman, chunki bu Rasulov Rustam Odilovichning kitoblari. Sizga podarka qilamiz, buni sovg'a qilamiz. Olib qo'ymaysizlar degan umiddaman podkastda. Balki. Jahongir, sizning fikringiz qanaqa fanga almashtirgan bo'lardingiz agar imkoni bo'lganda? Almashtirmasdim, chunki bu fanni ko'proq shu space fani bo'lmaganlarga ham tavsiya etardim. Sababi o'sha fanni to'g'risiga to'g'ri kelmasa ham, fanni doirasida hayotida duch kelishi mumkin falsafaga. Chunki atrofimizda ko'rib turgan barcha bog'larimiz falsafada bu. Masalan, Diyordek o'qimay yaxshi fikrlarga ega va hayot yo'lida o'z o'rnini topa oladigan bo'lishadi. Talabalarga tavsiya etaman. Demak, podkastimiz oxirida Diyorni qiziqtira oldik degan umiddamiz. Rahmat. Shuncha muhokamadan keyin falsafa fani kimlarga kerak, kimlarga kerak emasligi menga juda ham qiziq. Kimga kerak deb o'ylaysiz? Qo'lingizni ko'taring. Kimga kerak emasligi aniq. Shuncha gapimizdan keyin, shuncha soatli podkastimizdan keyin sizni qiziqtira olmadimi bu fan? Endi qiziqishi mumkin agar men shu kitobni o'qib chiqsam, balkim keyingi sonlarda o'zim fikrimni aytaman. Chiqsangiz, agar sizga berib yuborsang, Bera olaman dedinglar-ku. qiziqishingiz uchun beramiz. O'qib chiqaman albatta.